Hani namaz okuyorsa hayalimiz bazarga ketib qoladi. Allohning zikrini qilyapsa, qandaydir yana tirikchilikning bir narsalari hayolga kelib, keyin to'xta nima qilyapti-dim deb qoladi odam. Bu bo'lmaydi. Zikrni qilganda juda bilmaydi. Yo'q, mayli qilaver deydi. Mashoyixlar aytadiki, zikr bilan g'ofil bo'lganing zikrsiz g'ofil bo'lganingdan yaxshidir. Bir yo'li g'ofil bo'lib qoldi, Allohni eslamay yuribdi. Lekin bir odam Alloh Alloh deb turib g'ofil bo'lyapti. Bu afzal bu. Endi hushyor bo'lib zikr qiladi. Uni davom etaversa uyg'oqlik zikriga o'tadi. Undan keyin yana yuqori natijalarga ko'tariladi. Allohni zikri bilan tili xol bo'lgan banda, dili band bo'lgan banda zinhor va zinhor yomonlikka qo'l urmaydi. Chunki doim Robbisiga bog'lanib turibdi. Yomonlikka qo'l uzatayotganda qalbida Alloh turibdi. Zikr qilyapti. To'xta deydi, men Allohni zikr qilib turib shu yomonlikni qilaman. O'zini o'zi to'xtatadi.